Amir Temur To'xtamishxon bilan jang qilib, Rossiya davlati kattayib ketishiga sabab bo'lgan degan izohlar ham bor o'rtada. Endi bu izohlarga hodisalarda aytib bermasak bo'lmaydi, chunki ba'zi bir insonlar bilmas ekan. Tarixda Sohibra Amir Temur o'zini davlatini kattaytirishga yo'lga chiqqanda shimolda ikkita turkiy davlat bor edi. Bittasi Oq O'rda davlati, ikkinchisi esa Oltin O'rda davlati. Eslaringda tursin. Endi Oq O'rda davlatida taxtalashuv boshlangan, Jonibek xon o'ldirilgan, Urusxonni zulmidan To'xtamishxon qochib, Sohibra Amir Temurdan yordam istagandi, sig'ingandi. Endi Sohibra Amir Temur qarasa, Chingizxonni sulolasidan kelgan bir inson o'zini haqqi bo'lgan taxtni olish uchun Sohibrondan yordam istayapti. Bu holatda Sohibra Amir Temur To'xtamishxon kelganda bayram qiladi. O'zini navkarlaridan beradi, yordamchilaridan beradi, tillasidan, otidan beradi, askarlaridan beradi. O'zingni haqqing bo'lgan taxtingni ol deb yordam beradi xullas. Va borib yutkizib qaytib keladi. Sohibra Amir Temurning yordam bilan borgan odam yutkizib qaytib keladi. Va ikkinchi marotaba yordam beradi. Ikkinchisida ham yutkizib keladi. O'shanda Urusxon maktub yozadi. Sen meni dushmanim bo'lgan odamni menga qaytarib ber. Bermasang jang maydonini tanla deydi. Shunda Sohibra Amir Temur aytadiki, menga sig'ingan, mendan yordam istagan insonni hech qachon bermayman. Yuraging yetsa kel, ol jang maydonida deydi. Va do'stlar, uchinchi marotaba ham yordam beradi. Uchinchisida ham yutkizib keladi To'xtamishxon. Sohibra Amir Temur bo'ldi, yetadi demayapti. 4-marotaba ham yordam beryapti. Unda ham yutkizib keladi. Va 5-marotabasida Sohibra Amir Temur oxiri o'zini qo'mondonlardan beradi. Eng sara qo'mondonlardan. Borib taxtga o'tkazdirib kelishadi. Oradan birozgina vaqt o'tadi. To'xtamishxon Oq O'rda bilan Oltin O'rda davlatini birlashtiradi. Birinchi g'alabasi. Birlashtirgandan keyin hali kuchini to'plamasdan turib, Rus knyazligiga urush ochaman deydi. Shunda atrofidagi qo'mondonlar aytadiki, hali urush qiladigan payt emas, o'zimizni tiklashimiz kerak deydi. Lekin bu fikrlarni eshitmasdan turib, borib Rus knyazligiga urush ochadi. Yutkizib qo'yadi. Bundan keyin atrofidagi qo'mondonlar sekin-sekin yo'qolishni boshlaydi. Chunki mag'lubiyat bor o'rtada, katta bir mag'lubiyat. Va buni alamini Sohibra Amir Temurning imperiyasiga kelib, Xorazm viloyatini yoqib, insonlarga zulm qilib va o'zini nomidan tilla bostiradi Xorazmda. To'xtamishxon shu gapni aytayapti. Men Chingizxon sulolasidan kelgan xon avlodidanman. Temur esa bir turkiy beklaridan. U bizga xizmat qilgani majbur deydi. Men sizga bitta gap aytaman, agarda sizga shunday nonko'rlik qilishganda, u odamni 80ga bo'lib o'rardingiz. 80ga bo'lib o'rardingiz. Sohibra Amir Temur o'ta marhamatli va kechirimli inson bo'lgan va To'xtamishxonga maktub yozadi. O'zingizga keling, men sizni juda ham hurmat qilaman. Bu